Assalomu alaykum, ahli YouTube, Instagram. Bugun biza Bo'stondamiz, Sadvinda. 3,5ga 7,5 degan zalini to'shab berdik. Zegna kolleksiyadan. Kvadrati 200 ming so'mdan bo'ldi. Sadvinchilar, videolarimizga layk bosib, obuna bo'lib, tarqatib qo'yasizlar. Ana. Shabbos Urgaz gilamlari degan Telegram kanalimiz bor. Evet, zakazlarimizni aytaverasizlar. Bo'ston, Chayka, Chaykadagilar, Sadvindagilar. Evet. Bu zalini to'shadik hozir. Neyse, eyvonchasi bor mana. Mana. Ayvonchasini ham to'shab berdik mana. Bu katta spasi bor. Ya, u yoqdan shu. Aka. Ana bu ham 3,5ga 7,5. Zakaz bo'lsa aytaverasizlar. Ana bu kichkina spasi. Ana ikkovi bir xil. Ana. Ana aka. Budan bor endi buni. O'zimiz to'shaymiz deydi, yo to'shiladigan endi o'zlar turgan ekan. Budan 4ga 5,5 budan. Hammasi bir xildan bo'lyapti. Xudo xohlasa mana yo'laklarni ham to'shab beramiz. Ana shu tovardan kvadrati 120 mingdan 120 ming tovarimiz bor. Ana sachoqli bari. Har xil variantlari bor buning. Qizili bor, ko'gi bor, og'i bor. Endi mana kirib chiqadigan yer bo'lganga bu yerga ko'kdan to'shadik. Ko'prog'idan. Mana bu ikkinchi spasi. Bu 120 minglik tovarimiz. Bu mana 200 minglik tovarimiz bu. Kvadrat 200 mingdan bu tovarimizning. Eron kolleksiya bu. Mana Bo'ston, Sadvin, Chayka, layk, podpiska bosib qo'ying, videolarimizni tarqatib. Zakazlar bo'lsa aytaverasizlar. Xudo xohlasa mana Bo'stonga keldik, xudo xohlasa Nukusgacha boramiz. Yoramiz xudo xohlasa. Bu yerini.